bemor Hamidovaning UZI tashxislari va rentgen tashxislari chiqdi. Bularni biz o'rganib, qani, albatta bemorni oyoq qismida sinishlar borligini kuzatdik. Mana bu singan suyagi. Bu yerga gips qo'yilgan holati. Shunaqa. Ichki organlarida hech qanday og'ir jarohatlar aniqlanmagan va hozir bemor o'rtacha og'irlikda davo choralarini olyapti. Demak, bemorga hozir sharoit yaratib, hamma muolajalarni qilish kerak. Xo'p. Bemorda bosh chayqalishi ham bo'lishi mumkin. Chunki bu yo'l transport hodisasida bo'lgani uchun bunga og'riqqa qarshi barcha davo choralari ko'rilishi kerak. Buni nazoratga olishni so'rayman sizdan. Va har kuni menga axborot berib turishingiz kerak. Keyin oila a'zolariga bemorning holati haqida tushuntirib turasiz. Yaxshi. Mayli, rahmat. Kirishingiz mumkin. Yaxshimisiz? Rahmat. Kirsam maylimi? Kiring. Rahmat. Kela qoling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, o'tiring. Rahmat. Xotinim ahvoli haqida so'ramoqchi edim. Bemor Hamidova. Ha, bemor Hamidova. Hozir mana davolovchi vrach kirib axborot berdi. Mana hozir rentgenlarini ko'rib turdim. Endi avvalo Xudoga ming qatla shukr. Shunchalik yo'l transport hodisasida omon qolgani uchun. Albatta. Bemorda qanaqadir o'zgarishlar bor. Lekin mana shu suyagida sinish bor. Hozir gipslar qo'yilib, unga improvizatsiya qilib qo'yilgan, bizning tilimizda qimirlamasdan yotish kerak. Xudoga ming qatla shukr. Ichki organlarida hech qanday og'ir jarohatlar yo'q, lekin uni biz nazoratda ushlab turishimiz kerak. Boshqa suyaklarda ham unaqa qattiq jarohatlar yo'q, lekin oyoq suyagidagi sinish bu ancha og'ir jarohat hisoblanadi. Hozir bemorning ahvoli o'rtacha og'irlikda, barcha muolajalar qilinyapti. Lekin ayolingizni yoshini hisobga olganda bu yerda ozgina ruhiy qandaydir o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun sizdan va oila a'zolaringiz bunga dalda bo'lish kerak. Biz bu tomondan dori-darmonni qilamiz. Sizlar uyda unga sharoit yaratib va unga yordam berishimiz kerak. Iloji boricha muolajani yaxshi qilishimiz kerak. Bo'lmasa asorati og'ir o'tishi mumkin. Va keyinchalik boshqa noxush hodisalar bo'lishi mumkin. Ayolim qachon oyoqqa turib ketadi? Endi hozir men sizga bir narsa deya olmayman. Hammasi mana shu endi holatiga va ayolingizni organizmini kurashishiga bog'liq. Albatta tez orada uyga javob berishga harakat qilamiz, lekin uyda baribir unga yordam berib turasiz. Singan joyini bitishi. Yana qaytarib aytaman, siz unga katta yordam ko'rsatishingiz kerak. Iloji bor. Tushunarli. Albatta. Rahmat sizga. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Gulim, ertalabdan beri hech narsa yemading. U bu narsa yeyvogin. Yemayman. Keyin qo'yindi. Unaq qilmagin. Yemayman dedim-ku. Yeyishni xohlamayman. Sizning qo'lingizdan hech narsa yemayman. Sizni yomon ko'raman, tushundingizmi? Mani shu ahvolga siz soldingiz.
ki. Oyjon. Oğlum. O ki. Oyjon. Lambi. Qayeriz og'riyapti. Yuragim og'riyapti. Yuragim. Ichib oling, Oyjon. Men katta bo'lsam doktor bo'laman. Keyin sizni yuragingizni, oyoqlaringizni tuzataman. Xo'p. Xo'p. Murodjon. Keling, oyi, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, oyijon. Yaxshi keldingiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Yaxshimisiz? Xudoga shukr. Uzr, sizni ham bezovta qildik. Voy, Murodjon, hech qisi yo'q. Bugun yig'ilishim bor edi ishxonada. Shunga endi o'zingiz Gulining yonida bo'lib turasizmi? Siz bemalol ishlaringizni qilavering, men o'zim qarab turaman. Rahmat. Ha, oyijon, haligi aravachani ham ertaga olib kelib beradigan bo'lishdi. Mayli. Juda yaxshi qilibsiz. Aravachada har holda zerikmaydi. U xonadan bu xonaga yuradi. Yur. Voy. Oy. Assalomu alaykum, bujon. Va alaykum assalom. Assalom, mani shirinlarim, o'zimmi? Behruz? Ha, sen nega bu ahvolda maktabga ketyapsan? Birinchi soatimiz jismoniy tarbiya edi. Shunga formamni solgan, masumkanga. Ha, bo'pti, yaxshi. Sen ham yaxshi borib kelgin, bola jonim, mani o'rgilib ketay. Yaxshi borib kelinglar. Ha. Gulim, men ishga ketdim. Oyim keldilar. Zerikmay o'tirarsizlar. Ishga ketyapman deb qayerga ketayotgan ekan? Darrov joniga tekkanman. Yaxshimisan, qizim? Agar shu ahvolim yaxshi deyish mumkin bo'lsa. Ha. Yaxshiman. Nima ovqat pishirib beray senga? A, ayt, hammasini qilib beraman. Men sizga qilib berish o'rniga siz. Qizim. Ozgina sabrli bo'lgin. Hozir hammaga ham qiyin. Mana ko'rasan, hammasi o'tib ketadi. Xudo xohlasa, sen yurib ketasan. Bu ham bu bir sinovda. Nega oyi? Nima gunohim bor edi? Nima uchun men? Hali 30ga kirmasdan. To'shakka mixlandim. Ertalab bolalarimni turg'iza olmasam, kiyindirib yuvdira olmasam, darslarini qildira olmasam, bunaqa hayotda nima keragi bor, oyi? Qizim, hali hammasini qilasan, ko'rasan, Xudo xohlasa tuzalib ketasan. Haligi bir sen emas, ering ham qiynalyapti. Ko'rgin, u bechoraga ham osonmas. Ham bolalarni eplayapti, ham ishini qilyapti, yana senga qarayapti. Hamma erkak ham bunday qilolmaydi. Shu ahvolga solgan o'zi-ku. Qiladi-da. O'zingni bos. O'zingni bos, qizim. Men hozir, hozir sengachi. Bir shirinlikni ovqat qilib beraman, xo'p? Xo'p deb yig'lamagin jongina, xo'p?
Onası. Qara. Senga nima olib keldim? Oyoqqa turib ketganingcha biroz yordami tegarmidi deb. Yo'qoting ko'zimni. Men unga o'tirmayman. Lekin senga qulay bo'lsin deb. Yo'qoting dedim. Menga nogironlarning aravachasi kerak emas. Olib chiqib ket. Oye. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Dadam ham sizni yaxshi ko'radilar. Aravachaga o'tirsangiz, biz bilan ovqatlanardingiz. Dadam, oy, biz bilan ovqatlanadi degandilar. Xudoyim, bolalarimni ham qo'rqitib yubordim. Murod akamni ham. O'zi menga nimalar bo'lyapti? Oyjon, biz bilan chiqasmi? Chiqaman o'g'lim. Dadangni chaqir. Xo'p. Dada, sizni oyim chaqiryaptilar. Biz bilan ovqatlanar ekanlar. Rostdanmi? Shunaqadimi? Qani yurchi o'g'lim? Sizni kechirganim yo'q. Bolalar uchun rozi bo'ldim. Mayli. Shunisiga ham rahmat. Qani, onasi, yetdik. Xo'sh, polvonlar, bugun nima ovqat yeymiz endi? Nima bo'lsa ham yeymiz. Kartoshka, sosiska, tuxum, kalbasa. Dada, mant qilaylik. Mantmi? Manti. Oyim shirin mant qilar edilar-ku, shundan yegim kelyapti. Yaxshi o'g'lim, unda bir internetni qidirib ko'rarmiz. Bizga mant qilishni o'rgatishar. Qani ketdik. Bo'l. Xo'sh, mantı. Ana, topdim. Mana. Endi boshlasak ham bo'ladi. Mayli. Ha. Mantı qasqon qayerda ekan-a? Bu yerda yo'q. Yo'q. Ha, bu yerda ekan. Ana. Xo'sh, endi bizga un kerak bo'ladi. Xo'sh. Bu yerda yo'q.
Qayerdayam? Qayerda qoldi ekan? Ha, bu yerni ko'rdim. Un qayerda qoldi ekan? Dada, bunga yordam beraveray. Hozir o'g'lim. Qani? Mana. Mana buni tushunmayapman. Xo'sh, o'g'lim, qara. Mana bu joyda. Почему так важно установить деген joyda egasi qaysi, kesimi qaysi bilib olishimiz kerak. Lekin buni oyingdan boshqa hech kim bilmaydi. Endi bu yog'ini oyingizdan so'ranglar, xo'pmi? Oyingiz o'rgatganday qilib. Maylimi? Maladis, barakalla. Charchamanglar. Men ovqatga qaray. Voy. Voy o'rgilib ketay qizim. Yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi? Ering yaxshimi? Hoy, uydan chiqishim bilan akang olib kelib qo'ydi bu yerga. Tuzumisan o'zing? Ahvoling yaxshimi? A? Yaxshimisan? Ering yaxshimi? Nabiralarim qani, maktabdami? Yaxshi yurishibdimi? Hamma yaxshi. Faqat men yomon. Bo'ldi qil qizim. Noshukurlik qilmagin. Mana shunaqangi g'amga botib o'tirishni nima keragi bor, a? Nima qilasan o'zingni o'zing qiynab? Bolalaringga qara, eringga qara. Sen nima qilsang qarab turishibdi ko'zingga multillab. O'zlarini aybdor sezishyapti. Nahotki sezmasang shularni, ko'rmasang. Sen kulsang kulishyapti, yig'lasang yig'lashyapti. Yo'q, oyi, bo'ldi qiling. Jon qizim, hayotda oyoqsiz yashayotganlar son mingta. Ularni oldida sendagi kabi quvvat berib turadigan hech kimi yo'q. Shukr qilsang-chi, seni atrofingda shuncha odam bor. Bolalaring bor. Ering seni oldingda qarab yursa, ishga borsa, nima istaysan yana, a? Menga qara, jon qizim. Seni ering o'zini aybdor sezganidan doim ich-ichini yeb qo'ydi, bilyapsanmi shuni? A? Siz qayerdan bilyapsiz bularni? Ishga deb qatki qayerga borishini bilasizmi? Kecha menga voy aravachani olib kelyapti. Voy, o'zingni bos. O'zingni bossang-chi, bolam. Bolalarim xursand bo'lsin deb o'tirdim. Sen nogiron emassan. Axir bu vaqtinchalik. Nahotki shuni tushunmasang. Mana ko'rasan, sen albatta yurib ketasan. Menga qara. Meni kuyovimchi, sen uchun hamma narsa qilyapti. Axir opayni bolasi yetim qolganida uni ham o'z bag'riga oldi-ku. A? Pocheng omadi. Esingdami? A? Opang o'lgandan keyin pocheng o'z farzandidan voz kechdi. Seni ering esa oldi. Nahotki shuni tushunmasang. Axir tushun. Eringa juda ham qiyin. U ich-ichini yeyapti. O'z bolasiga qaraganday qarayapti jiyaningga. Sen bo'lsang mana bunaqa qilib o'tirishingni qara. Oyi. Menga qara. Agar kuyovimni xafa qiladigan bo'lsang, men ham sendan nafratlanaman. Men ham sendan voz kechaman. Opangni arvohi chirqillaydi. Shuni bilib qo'y. O'zingni qo'lga ol, eshityapsanmi? O'zingni qo'lga ol. Bo'ldi. Nimaga uni yonidan olaverasiz, oyi?
Onu dedim şu an olgun çıktım ku. O'zingni bos. Çünkü ko'rib turibman. Qilayotgan ishlarini, xatti-harakatlarini hammasini ko'rib turibman. Sen uchun jonini beryapti-ku. Bolalarga, bolalarga qarashini ko'rgin. Hammasini bila turib nolisan-a? O'zingni qo'lga ol, eshityapsanmi? Qo'lga ol. Bo'ldi. Jon bolam. O'zingni qo'lga ol. Sen albatta oyoqqa turasan. Faqat o'zing harakat qilishing kerak. Qizim. Shu ahvolda qolib ketsam. Yo'q, qolmaysan. Tushunyapsanmi? Qolmaysan. Sen o'zingdan, o'zingdan ko'rgin. Xo'pmi? Harakat qilgin. Mana bunaqa nolib o'tiraversang, hech narsa bo'lmaydi. Harakat qilgin. Xo'pmi? Mana ko'rasan. Qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Tushunaman seni. Tushunaman. Juda ham qiyin seni ahvoling. Sen nogiron emassan. Sen albatta yurasan, jon qizim. Ha, rahmat, rahmat. Ha, bo'ladi. Ey, rahmat sizga. Mushkilimizni oson qildingiz. Ha ha. Ha. Shunday. Ha. Xo'p. Bo'ldi, sizni tushundim. Xo'p, xo'p Layloxon. Rahmat. Gulim, men hozir bir joyga borib kelaman. Senga bozordan nimadir olib kelaymi, gulim? Oling qo'lingizni. Menga qaragin. Bo'ldi-da endi. Namuncha erkaklik ko'rasan. Axir, ko'ryapsan, bolalar ham qo'rqayapti. Qo'limdan kelgancha senga yaxshi bo'lsin deb harakat qilyapman-ku. Yana nima qilay? Yaxshiyam bolalar bugun oyim bilan ketgan. Men ham ketsam yaxshi bo'lar-da sizga. Bu nima deganing? Menga qaragin, namuncha erkaklik ko'rasan. Jonimni qildog'imga keltirib tashading. Iltimos, qiynamagin. Hammasini sen uchun qilyapman-ku. Bolalarga qarasam, ishga bormay qo'ydim. Bilasan, lavozimimni ham olib qo'yishdi. Nima xohlaysan o'zi? Nima xohlayapsan? Yana nima qilaysan uchun? Yana nima qilsam kechirasan? Bilaman. Ayb menda, men qildim. Meni aybim bilan bo'ldi, lekin taqdir ekan. Ataylab qilganim yo'q-ku. Shunga shuncha ota go'ri qozixona mendi. Seni davolatishga harakat qilib yuribman. Bilasan, natijalaring jo'natganman. Nima xohlaysan mendan? Nima qilsam xursand bo'lasan? Ayt! Siz mani ahvolimga tushib ko'rayapsiz deb bilasiz. Shunda xursand bo'lasanmi? Ha! Bo'ldi, hozir chiqaman deb mashina tagiga o'zimni tashiyman. Kelib yoningda mana bunaqa kaleskada o'tiraman. Qani nima qilar ekansan? Oson bo'pti mana mashina tagiga o'zini tashlash. Qani qo'lingdan kelsa tashla. Qo'lingdan kelmaydi. Kim bor? Kim? Kim bor? Kiravering ichkariga. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Maktabdan kelgandim. Behruz uyishotmi? Keling, o'tiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Men maktabdan kelgandim. Ibrohimov Behruz oilasi siz bo'lsiz kerak. Menman. Biron ish qilib qo'ydimmi, tinchlikmi? Ay, yo'q, yo'q. O'g'lingiz juda ham yaxshi yigit. Hamma o'qituvchilarning havasi keladi unga. Juda ham yaxshi baholarga o'qiydi. To'shakka mixlanib qolib, bolalarimdan xabar ham ololmayapman. Ha, kechiring. Yo'q, yo'q, nima gunoh qildingiz?
turmuş ortağız vakti de derslerge obaradılı. Kimler yem, derslerini kılışıyam, hama kitap defteri joyda. Lekin bro martayam bizge sizni keseligiz haqı da aytma gendili. Şuna kabup kaldı. Allah sabır bersin, hali haması yaxshi bo'lib ketadi. Bilasizmi, bugün sizni oldingizga kelganimdan maqsadimiz butunlay boshqacha. Maktab direktorimiz bu yildan boshlab maqtov yorliqlarini o'quvchilarga emas, ularni ota-onalariga bering deydi. Turmush o'rtog'ingiz ertalab maktabga borganlarida maqtov yorlig'ini beray desam, men maqtov yorlig'ini olmayman. Onalariga obor bering. O'g'limi darslarini faqat ayolim qildiradilar, dedilar. Mana shu maqtov yorlig'ini sizga olib keldik. Eng yaxshi ota-onalar uchun beriladigan faxriy yorliq. Qabul qiling. Maqtov yorlig'i. O'g'illaringiz juda ham aqlli. Hammamizni havasimiz keladi. Qaniydi hamma ota-ona sizdagi bo'lib, bolalariga yaxshilab e'tibor bersa. Sizni o'g'lingizga hamma o'qituvchilarning havasi keladi. İlohim sog' bo'ling, sog'ayib keting. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Mayli men boray. Yana boshqa ota-onalarni ham xursand qilishim kerak. Salomat bo'ling. Rahmat. Xo'p. Kechirim so'rashim kerak. Murod aka. Gulim, xush xabar keldi. Esingdami? Seni analiz natijalaringni Hindistonga yuborgandik. Esladingmi? Ulardan ijobiy javob keldi. Sen yana yura olarkansan. Eshityapsanmi, gulim? Ay, xudo. Seni ular davolasharkan. Faqatgina bitta operatsiya qilishsa bo'ldi. O'zingga shukr. Gulim, nimani o'ylayapsan? Yana nimadir bo'ldimi? Meni hali ham shu ahvolda yaxshi ko'rasizmi? Voy jinni voy, axir seni yaxshi ko'raman, bilasan-ku. Menga asosiy baxt shu. Menga boshqa hech narsa kerakmas. Meni kechiring. Kechirdim. Sen ham meni kechir, gulim. Xo'p. Sizni yaxshi ko'raman. Juda yaxshi ko'raman. Men ham.